Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan FC Mobile o'yinimiz va bir qancha yangi kartlar va tangalarni ko'paytirish haqida videorolik ishlaymiz bugun va birinchi bo'lib almashinuvlar bo'limiga kiramiz va almashinuvlarni bajarib olamiz. Full click. Qani ketdi do'stlar. Va bu kim? Yarim himoyachi. Sloveniya mi? Krasovski degan. Huski. Kuska. Sadilek degan o'yinchilar. Va mana buni ham almashtirib olamiz. Serxio Ramos. Joyib. Va mana bu yerda Jidashi naborimiz bor. Mana shuni almashtiramiz va yangi o'yinchini sotib olamiz. 96 daraja. Menda hozir 2ta ko'rsatyapti. Xo'sh. O'yinchilarimiz 97 darajali Rui Costa hozirda yo'q, shuning uchun biza xo'sh. Tarkibni ko'rib olamiz, birinchi bo'lib ikkinchi tarkibimizni o'chirishimiz kerak bo'ladi. Udalik. Xo'sh, mana endi almashinuvlar bo'limi. Bu bilasizlar nima deydi? Almashinuvimiz. Bu yerda Dimarko. Dimarkoni almashtirib olamiz. 440 ta jeton berdi va mana dopolnitelniy vremya, ya'ni qo'shimcha vaqt. Bu yerda siz haligi olgan jetonimizga o'yinchilarni olishingiz mumkin bo'ladi va qulay narxga sotishingiz ham mumkin. Ikkinchi naborimiz. Kecha birinchisini ochgan edi. Florian Wirtz chiqdi va uni yaxshigina pulga sotib yubordim. Endi esa bu yerda bo'lar bo'lmas o'yinchilarimiz tushdi va biz magazin bo'limiga kiramiz. Sotib yuborgan o'yinchilarimizni qo'lga kiritamiz. Tangalarni qo'lga kiritamiz. Mana bu yerda 225 million tanga. Xo'sh, endi 93 pozitsiya darvozabon Donnarumma. Xo'sh, Donnarumma. Mana shuni olamiz. Boshqa variantimiz yo'q, chunki qimmatroq narxdagisi mana shu ekan. Qolganlarning narxi unaqa baland bo'lmasligi kerak. Ketdi. Italiya. Darvozabon. Paris Saint-Germain va Gianluca Donnarumma. Endi bu o'yinchimizni mumaygina pulga sotib yuboramiz, ya'ni 13300 ketdi. Bir tarafdan yaxshiroq, yana bir tarafdan esa unaqangi juda ham zo'r emas, do'stlar. Xo'sh, mana bu yerda hozir yangi o'yinchilarni yangi dizayn kartlari chiqibdi. Shularni bir ko'rib olamiz. Mana Nathan Ake. Bu yangi, ya'ni 9000 jetonga oladigan kartimiz. Mbappe qo'shilibdi, Qoyil, Jamal Musliya. Xo'sh, Valverde yangi dizayn kardi. Skorupski.
Mana shu yerdan ko'ra qolamiz. Mana hozir novi propusk degan joy bor. Mana shu yerda Mbappe, Musli, aka Vertonghen degan himoyachi o'zini darvozasiga gol urib qo'ydi o'tgan kuni. Zakangi las bo'ladi. Unaqangi juda ham pas tarkib emas. Yaxshigina tarkib o'yinchilari. Endi esa filtr bo'limi, programma Euro 2024 kiramiz. Hozir bir qancha o'yinchilarimizni kartalari o'zgargan, yangi rasmlar qo'shilgan, shularni bir ko'rib olamiz. Rodri. Xo'sh, De Jong hali qo'shilmabdi. Federik Keza. Ajoyib dizayn, shu narxlari ham oshishni boshlabdi, mana ko'rib turgan bo'lsanglar. Shu rasm almashgandan keyin narxi ham ko'tarilib ketyapti bir qancha o'yinchilar. Joshua Kimmich. Ana shu o'yinchini olsanglar, adashmaysizlar, juda ham yaxshi o'yinchi. Grimaldo. Va o'rtacha o'yinchilardan biri. Chalhan o'g'li. Xo'sh. Marata. Nico Williams. Yaxshi. Unaqangi juda ham og'ir, yomon emas. Yaxshi o'yinchilar. Va Euro bo'limimiz questlarni bajaramiz. Xo'sh. Mana bu yerda Euro asnovi degan joyimiz bor. Keyingi bosqich ochilmabdimi? Hali ochilmagan. Dinamichskiy общий Euro degan joyi ham bor. Bu yerda darajasi oshadigan joylari ham bor. Ya'ni Pedriniga bir daraja qo'shilishi ma'lum qilindi. Devre va qolgan o'yinchilarni hali aniq emas. Bularni endi ko'rib bilib olamiz. Bu yerda esa 4-chi haftaniki bor, hali ochilmagan jetonlaringizni yig'ib qo'yishingizni maslahat beraman. Va bu yerda aylanamizni, questimizni bajarishimiz kerak bo'ladi. Sizlarga tangani ko'paytirish haqida gapirgan edim video boshida. Iloji boricha jetonlarni yig'inglar, shunga qarab. Bu Javier Mascherano. Ajoyib. Magazin bo'limimiz, xullas, o'zingizga keraksiz bo'lgan o'yinchilarni iloji boricha tezroq sotib yuborishingizni maslahat beraman, ya'ni o'yinchilarning narxi tushish ehtimoli mavjud. Mana bu yerda hozir sizlarga programma Copa America bo'limi Leo Messi hujumchi dizayn kardi va bu o'yinchimizning narxi 500 mingdan boshlanadi. Juda ham qimmat. Xo'sh, Luis Diaz olishingizni maslahat beraman. Juda ham yaxshi o'yinchilardan biri. Sanchez, Kesedo bor, Ximenes, Martinez. Xullas, yaxshi o'yinchilar. Va bizning tarkibimiz hozirda mana shu tarkib. Bir qancha o'yinchilarni sotib yuborganimizdan keyin shu tarkib bilan qoldik. Ya'ni Cristiano yo'q, i Maldini. Xullas, shunaqa. Va bugungi videoyimiz shundan iborat. Yoqqan bo'lsa like bosing va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring.